Quyida berilgan rasmdan barcha parallel va perpendikulyar to'g'ri chiziqlarni toping. Bu darsimiz orqali biz siz bilan mana shu rasmdan foydalangan holatda barcha parallel hamda perpendikulyar to'g'ri chiziqlarni topishimiz kerak ekan. Keling, birinchi bo'lib parallel to'g'ri chiziqlarni topamiz. Mana bu yerga yozib qo'yaman. Biz siz bilan hozir parallel to'g'ri chiziqlarni topamiz. Birinchi bo'lib keling, parallel to'g'ri chiziqlar ta'rifini eslab olamiz. Yodingizda bo'lsa, agar ikkita to'g'ri chiziq bir tekislikda joylashgan bo'lsa va mana shu ikkita to'g'ri chiziq hech qachon o'zaro kesishmaydigan bo'lsa, biz bunday to'g'ri chiziqlarni parallel to'g'ri chiziqlar deb nomlar edik. Demak, birinchisi ular bir tekislikda joylashgan bo'lishi kerak va e'tibor qilgan bo'lsangiz, bu to'g'ri chiziqlarning barchasi bir tekislikda joylashgan. Ya'ni tekislik deganda men siz qarab turgan ekranni nazarda tutmoqdaman. Va ikkinchi xossa, ular hech qachon bir-biri bilan kesishmaydigan bo'lishi kerak. Biz mana bu rasmga qarab, ko'zimiz bilan chamalab, demak, bunisi bunisiga parallel deyishimiz mumkin. Lekin balki rasmda ular noto'g'ri berilgandir va balki ular qachondir bir-biri bilan kesishar, biz buni bilmaymiz. Shuning uchun rasmda berilgan ma'lumotlarga diqqat bilan e'tibor qilishimiz kerak. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mana bu ST to'g'ri chiziq CD to'g'ri chiziqni 90 gradus ostida kesmoqda. Xuddi shunga o'xshab, mana bu UV to'g'ri chiziq ham CD to'g'ri chiziqni 90 gradus ostida kesmoqda. Va yodingizda bo'lsa, xossaga ko'ra, agar ikkita to'g'ri chiziq uchinchisini bir xil burchak ostida kesadigan bo'lsa, mana shu ikkita to'g'ri chiziq o'zaro parallel to'g'ri chiziq deyilar edi. Mana bu ST hamda UV to'g'ri chiziq CD to'g'ri chiziqni bir xil gradus ostida kesmoqda. Ya'ni ularning mos burchaklari, mana bu burchaklar yodingizda bo'lsa, mos burchaklar deyilardi. Ikkalasi bir xil, ya'ni ular 90 gradus. Va mana shu xossaga tayangan holatda biz siz bilan ST hamda UV to'g'ri chiziqlarni parallel to'g'ri chiziqlar deb nomlashimiz mumkin. Keling, shuni yozib qo'yamiz. Demak, ST to'g'ri chiziq parallel bo'lar ekan UV to'g'ri chiziqqa. Va yodingizda bo'lsa, biz parallelligini mana bunday belgi orqali ko'rsatib qo'yar edik. Keling, endi mana shu ikkita to'g'ri chiziq bir-biriga parallel ekanligini mana bu tarzda belgilab qo'yamiz. Demak, ST to'g'ri chiziq UV to'g'ri chiziqqa parallel. Va menimcha bu rasmda boshqa parallel to'g'ri chiziqlari yo'q. Endi keling, perpendikulyar to'g'ri chiziqlarni ham birgalikda o'rganib olamiz. Birinchi bo'lib yozib olamiz. Demak, perpendikulyar bo'lgan to'g'ri chiziqlar. Yodingizda bo'lsa, agar ikkita to'g'ri chiziq bir-birini 90 gradus ostida kesadigan bo'lsa, bunday to'g'ri chiziqlar perpendikulyar to'g'ri chiziqlar deyilar edi. Va mana bu rasmga e'tibor qiladigan bo'lsak, mana bu ST to'g'ri chiziq CD to'g'ri chiziqni 90 gradus ostida kesmoqda. Va biz siz bilan 90 gradusni mana bunday to'rt burchak orqali belgilab olardik. Va agar biz buni siz bilan yozib oladigan bo'lsak, mana bu ST to'g'ri chiziq CD to'g'ri chiziqqa perpendikulyar bo'lar ekan. Demak, perpendikulyarligini yodingizda bo'lsa, mana bu belgi orqali belgilar edik. Demak, ST to'g'ri chiziq CD to'g'ri chiziqqa perpendikulyar. Xuddi shu xossadan foydalangan holatda biz siz bilan UV to'g'ri chiziqni CD to'g'ri chiziqqa perpendikulyar deyishimiz mumkin. Chunki ko'rib turgan bo'lsangiz, bu ikki to'g'ri chiziqlar ham bir-biri bilan 90 gradus ostida kesishmoqda. Demak, yozib olamiz, UV to'g'ri chiziq perpendikulyar bo'lar ekan CD to'g'ri chiziqqa. Mana yozib qo'ydik. Endi keyingi 90 gradusni qidiramiz va ko'rib turgan bo'lsangiz, mana bu yerda 90 gradus hosil bo'libdi. Ya'ni AB to'g'ri chiziq hamda WX to'g'ri chiziq kesishmasida mana bu yerda 90 gradus hosil bo'lgan va biz siz bilan buni ham perpendikulyar to'g'ri chiziq deb nomlashimiz mumkin. Keling, birozgina pastroqqa tushib olaman. Demak, AB to'g'ri chiziq perpendikulyar bo'lar ekan WX to'g'ri chiziq. Demak, mana belgisini qo'yib oldik hamda yozib olamiz WX to'g'ri chiziq. Yana bir marotaba takrorlayman, agar ikkita to'g'ri chiziq
to'g'ri burchak ostida, ya'ni 90 gradus burchak ostida kesishadigan bo'lsa, biz bunday to'g'ri chiziqlarni perpendikulyar to'g'ri chiziqlar deb nomlar edik. Va biz siz bilan menimcha barcha parallel hamda perpendikulyar to'g'ri chiziqlarni belgilab oldik. Endi keling, mana bularni ham birgalikda tekshirib chiqamiz. Mana bu AB to'g'ri chiziq, CD to'g'ri chiziqqa perpendikulyar ekanligini bila olmaymiz, chunki rasmda ular kesishayotgani yo'q. Demak, bular bizda perpendikulyar emas ekan. Endi yaxshilab e'tibor qiling. AB to'g'ri chiziq CD to'g'ri chiziqqa parallelmi? Agar siz mana bu AB to'g'ri chiziqni yana davom ettiradigan bo'lsangiz, u mana bunday ko'rinishga ega bo'lardi. CD to'g'ri chiziqni davom ettiradigan bo'lsangiz, u mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Va qachondir mana shu ikkita to'g'ri chiziq bir-biri bilan kesishadi. Parallel to'g'ri chiziqlar xossasiga ko'ra esa berilgan to'g'ri chiziqlar, ya'ni bizga berilgan ikkita to'g'ri chiziq bir-biri bilan kesishmasligi kerak edi. Shunda ular bir-biriga parallel bo'lardi. Lekin ko'rib turibsiz, mana bu AB bilan CD bir-biri bilan kesishadiganga o'xshab turibdi. Va biz aytishimiz mumkin, deylik, rasm noto'g'ri chizilib qolindi, balki mana bu bizga berilgan burchak 90 graduslik burchakdir. Agar mana shunday holat kuzatiladigan bo'lsa, ya'ni mana bu burchak 90 graduslik burchak ekanligi rasmda berilgan ma'lumotlarda beriladigan bo'lsa, mana bu ikkita to'g'ri chiziq bir-biriga parallel bo'ladi. Lekin g'alatiroq bo'lib qoladi, chunki ko'rinishdan ular bir-biriga parallelga o'xshamay turibdi. Va agar bu bunga parallel bo'ladigan bo'lganda, mana bu WX to'g'ri chiziq mana bu UV to'g'ri chiziqqa ham parallel bo'lib qolgan bo'lardi. Yaxshiyamki, rasmda mana bu joyni 90 gradus qilib berishmabdi. Demak, bu agar bizda 90 gradus bo'lganda, balki bular bir-biriga parallel bo'lgan bo'lardi. Lekin bizni holatimizda mana bu AB to'g'ri chiziq hamda CD to'g'ri chiziq bir-biriga parallel ham emas, ular bir-biriga perpendikulyar ham emas. Faqatgina mana bu berilganlar bir-biriga parallel hamda perpendikulyar. Umid qilamizki, mavzu sizga tushunarli bo'ldi.